bir yonda sog'inchu, bir yonda alam. Birisi akamu, birisi ukam. Arafan eligin, bilmay ishlagan. Hayitiz muborak, musofirim. Daryolar tossa ham, toshmaganim. Og'irroq ishdan ham, qochmaganim. Ish desa, uyga ham shoshmaganim. Hayitiz muborak, musofirim. Tishlam nonni og'rinib yegan. Topganim barisi oilamga degan. Charchasa ham yana ish bormi degan. Hayitiz muborak, musofirim. Tunlari uxlamay yulduz sanagan. Qadoqdan qo'li yo qovon qonagan. Bilmadim qayerda qayda tunagan. Hayitiz muborak, musofirim. Onalari ko'zlari sog'inchla yondi. Ba'zilari hatto kedinidan tondi. Dilida doim xudoni degan. Hayitiz muborak, musofirim. Har bir banda vatanda yursin. Eh, tirichilik pullari qurisin. Aslida dilida xudosi tursin. Hayitiz muborak, musofirim. Sezdim bugun salpal ukindiz. Taqdir deb tinmay sukindiz. Shu bugun to'ldiz, to'kildiz. Hayitiz muborak, musofirim. O'ksinmang bir kun qaytasiz. Vatanda tuprog'in ko'zga surtasiz. Buguncha hayqirib, nayrat tortasiz. Hayitiz muborak, musofirlarim.